Assalomu alaykum, hurmatli Bag'at Avtomotors abonachilari. Yana biza bugun navbatdagi GEC savdomiz. Spark avtomobil bo'ldi. Avtomobilimiz ishlab chiqarildi 2012-yil, yurgan пробег i 87 ming kilometr. Чехол, полик, bo'sh balon, propan gazlari, hamma ish tayyor avtomobilimizni. Avtomobilimizni bahosi 44 million so'ma. Urganch tumanidan Chatko'pirdan Ulug'bek aka sotdik. Ulug'bek aka, tabriklaymiz. To'ylarga yaxshi kunlarimiz nasib etsin. Xudo xohlasa, izi Malibu bo'lsin. Tilak istak bo'lsa, bildirasiz. Nodimiz, rahmat, rost ekan. Sog' salomat bo'ling, yurtdoshlar. Bu mashinamizni 52 million so'm deb yaqinda qo'yib, kelib bir chatdan bo'lmadi. O'rnidan qo'shimcha ravishda Tico qo'shib beramiz dedik. Bular Tico'ni olamiz dedi. Прямой savdolashdilar o'zini. Mashinani kelishib berdik 44 million so'mga. Tico'mizni 8 million so'm bo'lsa beramiz. 2001 yil Tico. Dahshat Tico. Sog' bo'ling. Sizlarga omad. Rahmat. Yaxshi kunlar.